Arzon chiroq. Arzon chiroq. Nima degani? Lampochkasi arzonmi? Nimasi arzon? O'zini eskilar hammasi yozib chiqarib qo'yish kerak. Ko'pchilik so'rayapti, man masalan topolmay qolaman. Hammasi 10 millionlik ham. Avtomat, a? Qancha yurgan? 2 yilga yaqinlashgan. Yozib qo'yish kerak. 65 million so'm naqd pul beraman, beradigan bo'lsang. Naqd 65. Ha. Avtomatga. Avtomatli uchun 65 so'raman. Mexanika bo'lsa 60 so'raychi. Balandroq so'raychi. Bitta yoqqani xalasda qilib. 17 avtomat ekan. Kapoti yengil sepilgan. Ichak o'tini. O'ziniki, istaka qaranglar. Lekin sepilganda shunisini aytaman. Lekin mana qarang. Uzun kapot. Yo'q, o'ziniki ichiradilar, ustini nima sepgan, shunga qarang. Rapimon, to'xta, hozir rapiga to'xta. Bitta qo'lga oling, birab bering. Kapot sepgan, sepilgan. Yechilmagan. Shahzod, ko'ngling nechi pul ukajon? Bu 75 yozilgan-ku. O'zlar yozib qo'yganmiz. Hozir 75 yozilgan mashina esa 85 deyapti. So'rayman. 65 so'rayapman. 55 so'rang, tushib so'rang, ko'taribdi. Tushib so'rang. Endi hozir men adashayotgan bo'lsam ichidagi yozuv adashmaydi. 2017 75 million yozib qo'yibsizlar o'zlaringiz. So'radinglar. 70 so'radik. 65 so'rayapman ukajon. Men buni hali savdo qilganim yo'q. Buyoqdagilar ham puli ko'pdir, mani pulim kam. Ko'ngling 70 mi Shahzod? Qo'shib bo'lmaydi, o'zi ko'ngling 70 mi Shahzod? 75 ga tortmang. Ochiq gapda tortmang, tortsa jonim biladi. Bitta kuningda, mayli, shahdagilar 70 million naqdga so'ragan bo'lsa, agar shahdagilar olmasa, so'raganga men shahda o'zimiz bachalar so'radimi? O'zim bachalarimga beraman. Agar shahdan olsa kimdir olsa. 70 millionga naqd pulga barakang bormi? Menimcha Doston so'ragan buni, mashinani sotdiki, minaman deb. 70 millionga barakang bormi? Naqd pulga. Qarang. Undan baland so'ra olmayman. 17 ta 2 kilo yurgan nima? Qara, buni holatiga ham qarada Shahzod. 2017 70 million so'rayapman. Bundan baland so'rab bo'lmaydi-da. 2 kilo yurgan deyapsan. Kapoting yechilmagan, lekin sepilgan, bilmayman nima sepilgan. Shunday. Endi qadavoylari hammasi nima bo'lsa savdo qilaman, shapkani tagiga qoldirib qo'yaman. Iloji yo'q. So'yilmagan qovunday gap, minib ko'rinmagan mashina bunday. 70 million yomon so'ramadim Shahzod. Kamda. Ya sotuvchi har doim kam bo'lib kelgan, ko'p bo'lib kelmagan. Sen telefon sotasan, to'g'rimi? Telefon sotib berincha ham kamda deb o'tmaysan, narxi chiqsa berasan, buni ham narxi chiqdi hozir. Avtomat mexanikalar shunaqa sotishyapti. Mexanikani 70 ga men 18, 19 ini olaman. Bu 17. Baraka topib ko'r, yiliga ham e'tibor ber. Qo'ling nima? 70 million naqd pul olasan, qisqasi. Qo'shing qani? Qo'shilayotgan joyi yo'q. 70 naqd pul olasan, barakang bormi? Naqd 70 ga. Ya. Undan ag'a bilmasam endi. Nechi pul bo'lsa berish niyating? 73. 72 ham deb bir xalqqa aytib ko'raylik, men 70 ga savdomni to'xtatdim. 70 bo'lsa o'zimga qolsin shu mashina. Men bachalarim olaman, kim bo'lsa ham farqi yo'q, shu sotaman men. 72, to'g'rimi? Akalar 72 million bo'lsa beraman deyapti. Avtomat 2017 Nexia 3. 71 bo'lsa men olaman. 72 deyapti. 70 men so'radim. 71 so'radingizmi? Keling bu yerdan, keling. To'xta, birinchi so'raylik. Mashina furushmasmisiz? Yo'q, o'zim olaman. Mashina furushmasmisiz? O'zim olaman. O'zim minishga olaman. Qayerdansiz? Qamashidan, Chimdanman. Qamashichi, o, olg'a. Olg'a dedi. Qolganini aytmadim. Olg'a. Shahzod, men 70 so'radim. Sen 72 deding. Men bu yigit 71 bo'lsa olaman dedi. Barakang bo'lsa, beraver. Beraver. Bormi 71 ga baraka? 1 millionni qara, bitta telefon olib sotib ham foyda topasan. 71 ga barakang bo'lsa, mana chimdan ekan, mashina qurish emas. Dehqondan dehqonga ketyapti. Barakang bormi? Berang, berang. 71 naqdga. Qara. Qosim baraka. Bering baraka. Qosim baraka. Mashina birinchi meniki bo'ldi, menga. Yaxshi kuningizga mining, aka. Mana, Shahzodjon, qara, generalni qilib berasan, qolgan pulni olasan, menga pullaringiz kerak emas. Haydanglar.